Jannat bog'laridan bir havo keldi. Jomi masjididan xush navo keldi. Odamlar yuzida kulgu jonsarak. Musulmon do'stlarim, juma muborak. Yer yuzi sokindir. Tonglar boshqacha. Poklar bu kunda qari yoshgacha. Ijobat bo'lgaydir eng ezgu tilak. Hidoyat izlovchilar juma muborak. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz qadrdonlarim, ahli islomning go'zal ayyomi juma muborak bo'lsin. Inshaalloh umringizga mazmun, rizqingizga baraka, taningizga sog'liq, ruhingizga osoyishtalik, qalbingizga xotirjamlik va oilangizga fayzu barokat. Yaqinlaringizga sog'-omonlik ato qilsin. Allohim, oqibatlarimizni mehrli, oxiratlarimizni xayrli, ikki dunyoyimizni saodatli qilsin. Umringizning har kuni Alloh muhabbati bilan o'tsin. Yana bir bor, juma muborak bo'lsin.